xabar berganimizdek, bugun poytaxtimizdagi yoshlar ijod saroyida aholini uy-joy bilan ta'minlash, bozor tamoyillariga asoslangan ipoteka kreditlari ajratishning yangi tartibini joriy etish, shuningdek, muhtoj oilalarning uy-joy sharoitlarini yaxshilash, ularni ijtimoiy va moliyaviy qo'llab-quvvatlash mavzusiga boshlangan ochiq muloqot tashkil qilindi. Unda ayni yo'nalishda qilingan ishlar va yaqin istiqboldagi vazifalar xususida batafsil ma'lumot berildi. Ma'lum qilinishicha, joriy yil respublikamizda 54 mingta oilani uy-joy bilan ta'minlash uchun davlat ipoteka dasturi doirasida jami 45 mingta uy qurilishi rejalashtirilgan. Bu o'tgan yilgi ko'rsatkichga nisbatan 2 baravar ko'p degani. Davlatimiz rahbarining ipoteka kredit mexanizmlarini takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni ijrosini ta'minlashga qaratilgan hukumat qarori esa belgilangan vazifalarning huquqiy asosi bo'ldi. Mazkur hujjat bilan davlat byudjeti hisobidan subsidiyalar to'lash tizimi joriy etilgan. Muloqotda qayd etildiki, uy-joy sotib olish uchun subsidiya to'lanadigan shaxslarni ballar asosida baholash dasturiy ta'minot tizimi ham ishlab chiqilgan. 2021-yilda 54 ming uy-joy quriladigan bo'lsa, shuni 45 mingtasi davlat ipoteka dasturlari doirasida qurilishi ko'zda tutilganligi bu oldingi yilga nisbatan 2 barobar ko'p degan so'zni. Birinchi, badal miqdorining 15%gacha qisqartirilganligi, shuni 10% subsidiya sifatida berilishi, ipoteka kreditlari muddatini 15 yildan 20 yilgacha uzaytirilganligi hamda foizlarni oshirilgan bir qismini demak subsidiya tariqasida qoplab berilishi ko'zda tutganligi demak davlat tomonidan asosiy qilinadigan ishlar imkoniyatlar shu kam ta'minlangan uy joyga muhtoj bo'lgan oilalarni ta'minlashga qaratilgan. Endi albatta o'zingizdan savol tug'iladiki, mana shu yilgi quriladigan uy joylar albatta birinchi navbatda uy joyga muhtoj bo'lgan oilalarga yetkazilyaptimi yoki yo'qmi, qanaqa taqsimlanyapti degan masala albatta dolzarb bo'lib turadi. Mana shundan kelib chiqqan holda prezidentimiz tomonidan nima qilingan xalqparvar komissiyalarini tuzish to'g'risida e'tibor bersangizlar, bu xalqparvar komissiya bu mahalliy kengashlarni qoshida bo'lishdan qat'iy nazar ular jamoatchilik asosida mustaqil ishlaydi. Demak, jamoatchilik vakillari, faol jamoatchilik vakillari ishtirok etishi ko'zda tutilyapti. Bu demak mahalliy kengash deputatlari, bu qonunchilik palatasi deputatlari ham bo'lishi mumkin, senat a'zolari ham bo'lishi mumkin. Shu bilan bir qatorda demak mahalla o'z-o'zini boshqarish idoralarining faol vakillari ishtirok etishi mumkin. Qo'shimcha ravishda demak bu yerda jurnalistlarimiz, ommaviy axborot vositalari vakillari, blogerlarimiz ishtirok etishi mumkin bu xalqparvar komissiyani tarkibida. Mana shu xalqparvar komissiyalarining faoliyati birinchi navbatida o'shaligi uy-joy yer ajratishda, auksionga qo'yilishida, o'sha muddatlarda amalga oshirilishida va o'shaligi quruvchi tashkilotlar tomonidan demak o'sha yerlarni joy ajratgan yerlarni qonuniy doirasida hamda adolatli ajratilishini nazorat qilish ko'zda tutiladigan bo'lsa, ikkinchi yo'nalishda demak bu qurilish ishlarini, albatta qurilishni tannarxi arzonlashtiriladigan bo'lsa, shunchalik haliga arzonga tushishi mumkin. Shu uchun ishlatilgan qurilish materiallaridan boshlab demak qurilishni sifatigacha hammasini nazorat qilinishi xalqparvar komissiyalarga yuklatilyapti. Bundan tashqari muhtoj oilalarga subsidiyalar ajratilishi ko'zda tutilgan bo'lsa, mana shu subsidiyalarga hujjatlarni tayyorlashga yordamlashishdan tortib demak adolatli haqiqatda muhtoj ularga subsidiya shart bo'lgan o'sha aholi qatlamini ajratib qo'yishsa ham xalqparvar komissiyalarni albatta roli juda katta bo'ladi. Bundan tashqari uy-joyni taqsimlanayotgan paytda albatta birinchi navbatda uy-joyga o'sha uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj bo'lgan oilalarga ajratilishi ham mana shu xalqparvar komissiyalarni zimmasiga yuklatilyapti. Muloqotda uy-joy uchun subsidiya yoki ipoteka kreditlari olishning tartibi takomillashgani, bu borada onlayn tizimning qulayliklari xususida ma'lumot berildi. Shuningdek, fuqarolarga ajratiladigan ipoteka kreditlari bo'yicha dastlabki badal qishloq va shahar joylarida bir xil etib belgilangan. Bunda sotib olinadigan mulk qiymatining kamida 15% miqdori oldindan to'lanadi. Uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj oilalar uchun esa davlat byudjeti hisobidan badalning 10% subsidiya tarzida qoplab beriladi. 2021 yilda belgilangan maqsadli parametrlarga muvofiq 45 mingta uy-joy uchun jumladan yangi tartib doirasida ya'ni mana shu yangi bozor tamoyillarida asoslangan ipoteka kreditlash uchun 26614 ta kvartirali va 6500 ta yakka tartibdagi uy-joylarga uy-joylar parametri belgilangan. Bundan tashqari qishloq qurilish invest tomonidan quriladigan 8336 ta uy joyga va Ushahar qurilish invest tomonidan quriladigan
3550 ta uy-joyga ipoteka kreditlar ajratiladi. Yana bitta yengillik, bu tijorat banklari o'z mablag'lari hisobidan ulushdor jismoniy shaxslarga ajratgan ipoteka kreditlarini Moliya vazirligi mablag'lari hisobidan qayta moliyalashtirishga ruxsat beriladi. Bundan tashqari 21 yil uchun sotib olingan kvartira maydonini eng ko'p me'yori hamda shahar qishloq joylarida va Toshkent shahrida uy joylar hisoblangan qiymati o'rnatildi. Yakki tartibdagi uy joylar qurilib bitkazilgandan so'ng keyingi oydan boshlab uy joy sharoitini yaxshilashga muhtoj oilalar uchun ipoteka kreditlari foiz stavkasining 10% punktdan oshgan qismini qoplash uchun davlat byudjetidan subsidiya ajratiladi. Ya'ni mavjud subsidiya ajratish tizimiga yakki tartibdagi uy joylar qurilish uchun berilgan kreditlar ham qo'shiladi. Mahalliy hokimliklarga va qurilish vazirligiga yer ajratilishi va qurilishni sifatli olib borilishi yuzasidan aniq vazifalar yuklatildi. Yig'ilishda joriy yil yangi tartib doirasida shahar va qishloqlarda quriladigan uy-joylarning soni hamda barpo etiladigan yakka tartibdagi turar joylar xususida ham ma'lumot berildi.